Assalomu alaykum. Ushbu videoda siz Android uchun Birwin ilovasini qanday yuklab olish va ro'yxatdan o'tishda promokod yordamida bonus olishni bilib olasiz. Bu video tavsifida ikkita muhim havola mavjud. Birinchi havola Birwin platformasining rasmiy saytiga olib boradi. Ikkinchi havola esa mobil ilovani yuklab olish uchun mo'ljallangan. Shunchaki unga bosing yoki nusxa olib, telefon brauzerida oching. Ilova faylini yuklab oling va o'rnatishni boshlang. Ba'zan telefon noma'lum manbalardan o'rnatishga ruxsat so'rashi mumkin. Bu ko'plab ilovalar uchun odatiy jarayon hisoblanadi. O'rnatish tugagach, ilovani oching yoki akkauntni to'g'ridan-to'g'ri sayt orqali yarating. Ro'yxatdan o'tish maydonlarini to'ldiring. Kattaroq xush kelibsiz bonusini olish uchun esa eksklyuziv promokoddan foydalaning. Top Gift 600. Ushbu kod bilan siz birinchi 4 ta depozit uchun 600% gacha bonus olishingiz mumkin. Bu bonus yashash mamlakatingizdan qat'i nazar amal qiladi. Tomosha qilganingiz uchun rahmat va keyingi videolarda ko'rishguncha.